tushda qum ko'rishning ta'birlari. Tushdagi qum tinchlik, xayr va manfaatga dalildir. Kimki tushida qum o'rtasiga tushib qolganini ko'rsa, kasb uchun biror ishga mashg'ul bo'lishini bildiradi. Tushida qum yeyayotganini yoki qum to'playotganini ko'rsa, uning miqdoricha odamlardan xayr va manfaat topishiga ishora bo'ladi. Tushdagi qum 4 narsani bildiradi: mashg'ul bo'lishini, molni, manfaatni, ranj bilan yetishadigan ulug'likni. Aziz tomoshabinlar, agarda siz ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va doimo roliklarimizni kuzatib boring.